agregat qaranglar. Biz qayerdadir yotib, ertaga suv qo'yaman, to'r qop dori sotishim kerak, boshqa deganda qaysidir davlatda, qaysidir joylarda mana katta obyomda ko'rishingiz mumkin. O'simliklarni o'zini yashil massasidan siqib, turli xil foydali elementlarni olib, insonlar uchun, o'simliklar uchun turli xil foydali elementlar tayyorlaydigan agregatlar yaratib ishlab turibdi bular. Ma'lumot olamiz, to'liq juda ham katta ma'lumot ekan. Davom etamiz. Endi qaranglar, biz o'sha dori sepamiz, ish qilamiz deb kichkina-kichkina narsalarni o'ylab turgan bir paytlarda boshqa insonlar mutlaqo biz aqlimizga sig'maydigan bir ishlarni amalga oshirishyapti. Yoki mana shu pavilyonga e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, mana bu yerda juda ham ko'p joylar bor. Biz hali bir durust quruq molxonani yoki bir fermani qurishni o'rganganimiz yo'q. Bular o'sha fermalarda ustida mana shu quyosh batareykalardan, baliq boqadigan joylarda, turli xil to'g'ri naklondagi bog'larda, turli xil ekin maydonlarida energiya olish, mana qaranglar, necha xil turdagi energiya olish ishlari bo'yicha bosh qotirishyapti. Biz hali molxonamiz bitgan yo'q. Bular o'sha shu molxonalarning ustida, bog'larning ustida qanaqa bir panellar o'rnatish boshqa haqida bosh qotirilyapti. Turli xil parklar, turli xil stoyankalar, mashina qo'yiladigan joydan. Biz hali parkovkamiz yo'q. Mashinamiz yomg'irda, qorda yotdi. Bu yerda ustiga o'sha quyosh batareykalarini qo'yib, bulardan energiya olishdi. O'sha joyiga yetib keldi. Odamlar nima haqida o'ylayapti? Hali koinotni zabt qilganda deb hali shulikda aytadiku, mana o'sha joylarga yetib keldik. Haqiqatda juda ham oldinga ketib qolgan. Bular mutlaqo ancha bizdan ko'ra bir pog'ona yuqori o'ylayapti. Biz agrobiznes vakillari ham, umuman biznes vakillari ham allaqachon bunaqa o'ylovlarga, shunaqa darajaga yetish kerak edi. Afsuski, bu juda ham sekinlik bilan davom etyapti. O'ylaymanki, biz juda ham ko'plab ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz. Mana mana shu gaplashib o'tirgan joyimizda kelib bekarchilikda gapirganimizni qaranglar, men sizlarga tanishtiraman. Bu yerda falonchi bo'pti, piston bo'pti, falon narsa bo'layotgan deganimizda tepamizdagi soya berib turgan konstruksiya to'k ishlab chiqarish kerak, insoniyatga xizmat qilish kerak. Mana sizlarga qanaqa bo'lish kerak. Mana shuning uchun men o'ylaymanki, mana shunaqa visipkalar, shunaqa tadbirlar quruqdan quruq kelib, aylanib kelib, tomosha qilib, qanaqadir bir traktorni oldi rasmga tushishdan emas, insoniyatga manfaat keltiradigan ma'lumotlar yig'ishdan va ularni hayotga tatbiq etishdan iborat bo'lishi kerak. Juda ham bizga yoqdi. Konstruksiyalar juda ham turlari, yo'llari, imkoniyatlari ko'paygan. Ma'lumotlarni olib, kontaktlarni sizlarga qo'yamiz. Kiringlar, xabarlashinglar, bu g'oyalarni hayotga tatbiq qilinglar, manfaat kelsin. Quruq gaplashib, ovqat yeb, choyxona o'tirganda ham tepangizda bizda nima bor? Quyosh bor. To'k ishlab tursin, imkoniyat bo'lsin, sharoitlar bo'lsin. Mana imkoniyatlar, foydalaninglar.